Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha, rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Men uchib keldim. Toshkentdaman. Men shahar tashqarisidaman. Bugun bora olmasam kerak. Xavotir olma. O'zingizni ehtiyot qiling. Bermagin, bermagin vaqar, yigit husnidur, namus g'urur or, faqatgina bitta iltimosim bor, yigitni yig'latma, yig'latma hayot, shijoatdan tursin ko'zlari yonib, yutuqlari bilan yursin quvonib, axir yaqinlari turar suyanib. Yigitni yig'latma, yig'latma hayot. Mayli sochlarini oqlar bezasin, yuzini ajillar dog'lar bezasin, lekin umrin eng go'zal chog'lar bezasin. Yigitni yig'latma, yig'latma hayot. Mayli sochlarini oqlar bezasin, yuzini ajillar dog'lar bezasin, lekin umrin eng go'zal chog'lar bezasin. Yigitni yig'latma, yig'latma hayot. Dardu hasratlarin ichiga yutgan, oilasi uchun o'zini unutgan, qiyinchiliklarga yelkasin tutgan. Yigitni yig'latma, yig'latma hayot. Oilasi bilan qil bahrini butun, armonlar ko'ngliga solmasin tugun. Faqat yig'lasin u qiz uzatgan kun. Yigitni yig'latma, yig'latma hayot. Mayli sochlarini oqlar bezasin, yuzini ajillar dog'lar bezasin, lekin umrin eng go'zal chog'lar bezasin. Yigitni yig'latma, yig'latma hayot. Mayli sochlarini oqlar bezasin, yuzini ajillar dog'lar bezasin, lekin umrin eng go'zal chog'lar bezasin. Yigitni yig'latma, yig'latma hayot.